Shu bugunga qadar har xil podkast, har xil intervyularda o'zimiz bo'lib yuramiz. Va odatda podkastlarda men ko'radiganim tadbirkorlar, o'z sohasida qaysidir muvaffaqiyatga erishgan insonlar, ekspertlar, shou biznes yulduzlari podkastning mehmoni bo'lishadi. Menga ko'p murojaatlar bo'lardiki, siz qachon podkast qilasiz? Lekin meni o'ylantiradigan savol shu ediki, podkast qiladigan bo'lsam, aynan kimdan boshlayman? Kimni taklif qilaman? Kimning fikrlari men uchun eng birinchi navbatda qiziq bo'lishi mumkin deb mulohazalar qilib, biz uchun haqiqatda hayotiy ustoz sanalgan. Ko'p hollarda biz ko'rolmaydigan haqiqatlarni ko'ra oladigan, bizning hayotimizda juda katta rol o'ynaydigan insonlar ota-onam bilan podkast qilishga qaror qildim. Bunday podkast nazarimda nafaqat bizning O'zbekistonda, balkim dunyoda ham hali bu madaniyat shakllanmagan deb o'ylayman. Aynan ota-onam bilan podkast madaniyatini har biringizda ko'rishni istagan bo'lar edik. Chunki har bir tadbirkor, har bir ekspert, har bir muvaffaqiyatli inson bor ekanki, u har doim ham ota-onasidan yetarlicha tavsiyalar olishga ulgurmay qoladi. Ota-onasini qalbidagi so'zlarini eshitishga ulgurmay qoladi. Azizlar, imkonimiz bor edi. Bu insonlarning qalbidagi so'zlarini eshitish imkonini o'zimizga yarataylik. Va ota-onam bilan podkast madaniyati bizning O'zbekistonda ommalashib borsa va siz o'z ota-onangiz bilan podkastni o'tkazadigan bo'lsangiz, biz bundan baxtiyor bo'lamiz. Umid qilamanki, ota-onam bilan podkast rubrikasi barchamizga manfaatli bo'ladi. Assalomu alaykum, qadrli do'stlar, akalar, ukalar, opalar, singillar. Bugungi biz o'tkazadigan suhbat umid qilamanki, dildan bo'ladi, samimiy bo'ladi va shunchaki biz uchun g'animat bo'lgan, biz uchun omonat bo'lgan ota-onalarimizdan juda ham chiroyli bir esdalik sifatida bizning farzandlarimiz, nevaralarimiz uchun dasturul amal bo'lsa ajab emas. Sizlarga tanishtirib o'taman, mening ota-onam meni dunyoga keltirib, voyaga yetkazgan, mana shu bugunimizga yetib turganimiz va mana shu qo'limizga kiritgan ilm, bilim, imkoniyatlar eng asosiy sababchilaridan biri. Ya'ni Alloh sababchi qilib qo'ygan aziz zotlarimiz. Otajonim Shokirov Narzulloh Fatullayevich va onajonim Karimova Rahima Muzaffarovna bo'ladilar. Bu 80ga yetish arafasida turgan insonlar bilan biz suhbat quramiz. Umid qilaman, uyalmasdan, haqiqatda qalbdan chiqadigan so'zlarini yashirmasdan gapirishadi. Dada. Biz tojik tilida dada deymiz. Yoshligimdan dada deb ulg'ayganman. Dada, dadajon, dajon erkalatib chaqiradigan bo'lib qolganmiz. Ba'zida menga savol berishadiki, siz 43 ga qarab boryapsiz. Lekin haligachon qanaqa qilib onangizni nanjon deb chaqirasiz? Yosh bolaga o'xshab. Azizlar, men shuncha yil umr ko'rib shuni tushundimki, biz ota-onamiz uchun hamisha chaqaloq bo'lar ekanmiz. Ota-onamiz o'sha biz tug'ilgan zahotimiz qanaqa ko'rishgan bo'lsa, ularni ko'z oldida biz 70 ga kirsak ham, ular aynan o'sha chaqaloq ko'z oldilarida bo'lar ekan. Bugungi bu suhbatimiz bugun sizda bor bo'lgan nevaralar, evaralar, farzandlaringiz, kelinlaringiz uchun qaysidir ma'noda bir namuna bo'ladi. Dastur bo'ladi. Siz tarafdan beriladigan tavsiyalar ularning hayotida as qotadi. To'g'ri. Haqiqatdan bu otadan, masalan, bobolardan o'rnak oladi. Qachonki o'sha haqiqiy to'g'ri yo'l bo'lsa, haqiqatdan mehr, muhabbatli bo'lsa, u o'g'ildan navaraga, navaradan aberadan chabaraga o'tadi. Faqat oddiy bitta misolni aytsam, men hozir. Ben 60
2006-yilda o'rta 11 yillik maktabni bitkazgandim. Shundan 18 yil man qatnaganman institutlarga. Boraman, zachishlendan qaytaman yoki boshqa bahona, boshqa ish qilib 18 yildan keyin men maqsadimga erishdim. Mani maqsadim nima edi? Masalan, man o'qisam, agar institutni bitkazsam, oliy ma'lumotli bo'lsam, o'g'illarim uyaladi o'qimaslikka o'zlaricha. Ular ham harakat qiladi, o'qiydi. Oliy ma'lumotli bo'ladi. Undan keyin otasidan bolalari o'rnak oladi. Hozirgi aytilgan g'oya avlod bilan pokoleniya deydi ruschasiga. Avlod bilan o'tib ketaveradi. 34 yoshimda men ishga kirganman. Man o'qishim kerak, man oliy ma'lumotli bo'lishim kerak deb, o'sha 34 ga kirgan bo'lsangiz ham bakalavrga o'qishga kirgansiz. Kirdim. O'zingizdan yoshlar bilan o'qigansiz. O'qidim yoshlar bilan. Ajoyib. Yaxshiyamki o'qigan ekansiz. Bugun sizni farzandlaringiz, nevaralaringiz mani otam, mani bobom oliy ma'lumotli deb faxrlanishadi. Mana shu. Mana bu meva. Haqiqatdan, chunki mana Xudoga shukr, hozir 4 tasi o'qiyapti. 4 ta navaram o'qiyapti, oligon o'qigan. Mana 3 tasi yana Angliyada, Xudo xolasa, ular ham mana qizi naveramiz Anisha shu yil bitkazadimi? Xudo xolasa. Bu yildan Xudo xolasa u ham kiradi. Men uchun bilasanmi, qanaqa baxt ularni o'qishga kirishi mana shunaqa ruhan tetiklantirdiki, aytishga ojizman to'g'risi. Chunki mani izdoshlarim, mendan qoladigan farzandlar oliy ma'lumotli bo'lsa, oliy saviyali bo'lsa, undan keyingi bo'ladigan farzandlarim xuddi uni orqasidan ketaveradi. Xohlasa, xohlamasa, baribir oilada oliy ma'lumotli o'qimishli odam bo'lsa, kelajakka Xudo xolasa bular ham bizni ketimizdan mana kelyapti. Xudoga shukr. Yoshlikka qaytamiz. Nanjon, men bilmoqchi bo'layotganim, o'sha paytda har xil kunlarni boshingizdan kechirdingiz, a? Yoshligimiz shunchaki o'tmagan. Biz shunchaki ulg'ayib qolmadik. To'g'rimi? O'ziga yarasha qiyinchiliklar bo'ldi. Ozgina mani tasvirlab bera olasizmi? Mana shu yoshligimni sizdan eshitmoqchiman. Qay darajada qaysar bo'lganman, masalan? Yoshligimdan intiluvchan, har narsaga havas qiladigan, o'qishga intiladigan deding. Chunki doimo senga hech vaqtda darsingni tayyorla deganim yo'q. Gapni to'g'risida, kuyimiz bo'lib shu derazani oldida stol qo'yilgandi. Doim darsingni tayyorlab, o'zing shu repetitorga borishdan oldin hammasini tayyorlab o'zing borarding. O'qishing tarafidan men sendan qiynalganim yo'q umuman. Umuman qiynalganim yo'q. O'sha stol esimda, ana detskiyda stol turardi. Deraza, faqat lampa yonib turardi. Ana shunaqa. Qayerga borsang, qayerga qo'lingni uzatsang, doim oldinda eding. Biz seni orqangdan faxrlanib yurardik. Westminsterga kirganda ham mana Westminsterning bayrog'ini prezident Karimov ochilish marosimida prezident Karimov bilan birgalikda yonlarida turib tasmani kesgansan. Bu bizga faxr. Alhamdulillah. Akademik litseyda o'qiganda birinchi bayroqni ko'targan o'zing. Bayroqchi bo'lganmiz. Shu tomonlama faxrlanamiz albatta. Juda yaxshi. Endi siz meni yaxshi taraflarimni aytyapsiz. Qaysarligim. Endi bolalikda hammasi bo'ladi. O'shalardan gap. Bolalikda endi qaysarlik bo'ladi. Endi ota-onang baribir shunga ko'nikadi. O'z farzandi. Nima bo'lgan o'sha? Sizni balkim jahlingizni chiqarib qo'ygan joylarim bo'lgandir. O'shani eshitmoqchiman. Aytishingiz mumkin-ku, masalan, koshki shu farzandimda mana shu xislat bo'lganda edi. O'sha nima yetishmayotgan edi? Senga sezmaganman, bilmayman. Uncha esimda yo'q. Pajar qilganim esingizdami uyni? Ha. Yo'lka edi, yo'lka yangi yilda yo'lka taxlagan har yil qilardik. Nima o'yinchoqlarni qo'ygan biza. Zalda o'sha archan tagiga svech qo'yib kuydirgan shu.
nimani archani kuydirib haliyam qarindoshimiz kelgan ekanlar ustiga hali uy pashar bo'lib ketarkan, pardalar kuyib ketgan. Yo, archa yonayotganda kladovkada edingiz, uzoqda edingiz. Men chiqib sizni amallab chaqirib olganman o'sha payt. Bu kishi hayron, nima deyishni bilmaydi. Nima? Ha, yo'q, anu yo'lka. Nima yo'lka? Olov yonyapti. Nima? deb yugurib kirib Stol kuygan, hali shu hamma narsa stolimiz bor. kuygan, butun patolog kuygan edi-ku. Patolog kuygandi, stol kuygandi. Haliyam o'sha qarindoshimiz kelgan ekan. Keyin ustiga qarindoshimiz Ustiga keldi, Ular men kelib hozir yordamlashdi. yordamlashdi, keyin tozalashga yordamlashdi. O'chirgandi. Bular dajon o'chirib bo'lgan edilar uni o'zi. Ha. Da, u paytda o'zi o'chirib Endi bo'lgan men edik. uyda yo'q edim, men Siz uyda yo'q edingiz, endi men bizda ishda edim. mana eng katta g'amim o'sha payt bilasizmi nima edi? Archa ham emas, remont ham emas. Soat 6da oyim uyga kelsalar, men qanaqa qilib ularni oldida tik turaman deb. Sizdan rosa qo'rqardim. Yomon gestapo bo'lgansiz o'sha payt. Ha? Esizdami? Endi qattiq ushlaganman-da, o'g'il bola bo'lgandan keyin qattiq ushlaganman. Bizni o'sha paytlar esizdami, dejurство qilardik. Opacham o'zi vaqtli turmushga chiqib ketgan edilar. Uyda faqat o'g'illar edi. Uy supurish, sidirish ishlari Taqsimlanganda-da. hammasi taqsimlangan edi. Oynalarni yuvish, seshanba kuni, dushanba kuni va hokazo. Kimdir posuda yuvsa, kimdir ovqat pishirish kerak, kimdir ko'chani supursa, kimdir uylarni pilisos qilish yo'q. Qo'y 5 pilisos. o'g'il edilar. Pilisos bormidi o'sha payt uyimizda? Yo'q. Yo'q, supurgi bilan supurardik. Bilasizmi, bitta sirni aytaman-da. O'sha payt o'sha ishlarni eng ko'pini akalarim menga qildirishardi. Sizlar uyda yo'qsizlar. Kichkinasi. Men anaqa yuragimni qo'limda ushlab turardim. Iloyim meni uyda qoldirib ketishmasin deb. Bilasizmi nimaga? Shundoq darvozadan chiqib ketishinglar bilan ikkita akam mamda turib olishardi. Mamani qilish kerak, mamani qilish kerak, mamani qilish kerak, mamani qilish kerak deb. O'sha davrlarda urush, janjal bir-birimiz bilan o'chakishib, oxiri nagruzka slishkim katta bo'lib ketgandan keyin qochib ketardim. Ana qo'shnimizning uyiga. Ular kelisha olmasdi. Keyin ketimdan yugurib, to sizlarni poylab turardim uyga qaytib kelishinglarni. Qaytib kelgandan keyin sekin biz qahramon bo'lib uyga kirib kelardik. İşte ular gapirisha olmaydi-yu. Shunaqa qiziq davrlar bo'lganda. Hamma ishni shular qilishardi o'zlari. Biza ishda edik. Haqiqatda bilasizmi, men hozir o'zimni farzandlarimdan bilaman-da. Masalan, keliningizga ham aytamanki, qo'yish kerak, o'zi qilsin, o'rgansin shu ishlarni. Masalan, biz yoshligimizda ham supurardik, ham sidirardik, xonim pishirardim. Manti pishirardim. Pirojnoy, tort. Nimaiki to'ka men pishirmasdim. Kremli tortlar qilib, zakazlar ham olganmiz. Qo'shnimizni ma'rakasiga tort pishirib boruvdik, necha vaqt aytib yurdilar. Aytib yurishdi. Pishirib berdi tort deb. Ya'ni demoqchimanki, ishni o'zi ayolniki, erkakniki degani yo'q o'zi aslida. Farzandimizga o'rgatadigan har bir mana shu ko'nikmalar ularning hayotida shunaqa asqotadiki, men bu narsani o'zimning hayotimdan bilaman. Men necha yoshda mustaqil bo'lib chiqib ketdim. Tasavvur qiling, 7-sinfdan men chiqib ketganman uydan, to'g'rimi? To'g'ri. Mana insonda bitta e'tiborli narsa borki, tavakkalchilik. Intilish. Qo'rqmaslik. Oldingi, masalan, oldinga kelayotgan qiyinchiliklardan qo'rqmasdan yengib o'tish. Shu xislat sanga bor. Sizdan o'tgan bu. Mumkin. Birinchi marta Amerikaga viza olganing. Bu Toshkentdan telefon qilib, Damashqning telefoni paytda sotkalar yo'q edi, mayda mobillar yo'q edi. Telefon bo'ldi, telefonni oldim. Endi quvonchi ichiga sig'maydi bu. Dajon, men Amerikaga viza oldim. Olishdan oldinni ayting siz birinchi. Shunaqamidi? Ertasi kuni intervyu. O'zi kirishim kerak elchixonaga. Shundoq telefon qilyapman Buxoroga, sizga. Esizdami? Dajon, meni duo qilinglar, Xudo xolasa ertaga
man Amerika elchixonasiga viza olish uchun suhbatga kiryapman deyishimni bilaman. Nimalar deganidingiz o'sha payt? Jim bo'lib qoldi. Trubkani qo'ydimda tashqariga chiqdim. Shunda suvga borib qarab turdimda, dedim, shu bolani qanotini sindiryapsan. O kelajakka bu tavakkal qilib mana chiqyapti. Bu Amerika endi u paytda ko'p odam Qo'rqinchli-da. chiqmas edi. Lekin shuni tavakkal qilib, mana shundan qo'rqmasdan viza olishga harakat qilganim uchun men aytdim, shu bolani men qanotini sindiraman. Sindiraman agar men javob bermasam. Qaytadan telefon qildimmi keyin? O'rtada bo'lgan jarayonni aytib beraman. Telefon qildim, hech kimga gapirmaganman. 6 oy tayyorlangan odam, qo'limda mana shuncha dokument. U paytlar hali Amerikaga borishlar bu darajada takomillashmagan edi va telefon qilyapman duo olish uchun. Adamni javoblari: agar bizni ota-ona desang, hech qanaqa Amerikaga bormaysan. Qanaqa Amerika dedilar. Endi tasavvur qiling mani ahvolimni o'sha payt. Butunlay ustimdan xuddi qaynoq suv to'kilganday bo'ldi. O'sha paytda telefonni o'chirdimda, hech narsa qilgim kelmadi. Men o'zi so'ni bo'lganman. O'rtog'imning uyiga bordim. Ancha yig'laganman o'sha yerda o'tirib. Ki nahot men shuncha qilgan harakatimni ota-onam tushunishmayapti. Ya'ni men o'zimcha o'ylaganman. Sizni tushunmaganman. Siz esa o'zingizcha o'ylagansiz, meni tushunmagansiz. Nimaga? Ya'niki siz qo'rqqansiz Ana aytganingizdek. shu. Juda ham uzoq yo'l, Yosh qanaqa eding-da, Amerika. yosh eding. Kim bor Yosh edim. uyda qarindoshing bo'lmasa, bir tanishing bo'lmasa, o Amerika katta bir joy bo'lsa, Xudo ko'rsatmay bir ish bo'lsa, kimdan so'raysiz? Xuddi shunday. Ana shu tomonlarini hisobga olib, rozilik bermaganmiz-da. Oxiri meni do'stimni uyini, raqamini topib, o'shangachon telefon qilgansiz. Qani Mirshod, biz uni topolmayapmiz. Nega telefonlari o'chiq? Nima bo'ldi unga? Man roziman deb meni o'rtog'imga aytgansiz va o'rtog'im menga telefon qildi, srochno uydagilarga telefon qilar ekansiz deb. Zudlik bilan telefon qilganman, saharga yaqin edi. Bolam, men xato o'ylabman. Men chuqur tahlil qilmasdan senga o'sha fikrni aytdim. Lekin men yana bir marta chuqurroq o'ylab ko'rdim. Meni Alloh qalbimga boshqacha narsalarni soldi va seni qanotingni sindirishni xohlamayman degan gapingiz esimda. Seni qanotingni sindirishni xohlamayman bolam. Senga oq yo'l, ilohim vizangni olib, Amerikalarga borib, niyatingga yetgin deb duo qilgansiz o'sha payt. Mani qanotimga qanot qo'shilib, shuni qanaqa qilib kirib, qanaqa qilib viza olib chiqqanimni bilmayman. Mana shu davr, mana shunaqa men uchun juda ham qadrli bo'lgan. O'zi haqiqatda katta umidlar bilan bu jarayonni boshlagan edim. Va alhamdulillah mana o'sha vizani ham berdi Alloh o'sha paytda. Konsul yaxshi kayfiyatda edi o'sha payt. Men aytdimki, sizni duolaringiz borganda o'sha paytda. Juda ham qiziq holatlar. Vizani beryapti. Men o'sha hamma narsani tushuntirib bo'ldim. Bo'ldi, vizang tasdiqlandi deyapti-da, lekin men konsulga qarab, "Yo'q" deyapman. Bunaqa emas, yana bitta dokumentni ko'rsatyapman. Shunda oldi qog'ozni. "Your visa is approved" dedi. "Okay" dedi. "Yo'q" deb xursand bo'lganman, keyin yetib borgan, u ham xursand, kulib menga "Ha, ertaga pasportingni olib ketsang bo'ladi" deb chiqqanda birinchi sizlarga telefon qilganman o'sha payt. Keyin xursandchiligimni aytganman. Men davraga o'tiruvdim xolamni uylarida. O'sha paytda hammaga shunday xursand bo'lib aytsam, bitta katta xonada o'tiribdi, hamma quvonib, "Voy, молодец, ilohim yo'li ochilsin, ilohim yo'li ochilsin" deb duo qilishdi. Shuna ishonishmadi. "Voy, молодец", u vaqt ko'p kishi bormasdi-ku Amerikaga. Amerikaga kuzatuv jarayoni esingizdami? Kuzatish va kutib olish nimalar bo'lgan? O'rtoqlaring bilan. Nechta odam edi? Bir uy odam edi-da. Bir uy odam, bir 27 kishimi? Esingizdami? Bir uy odam. Bir dunyo odam aeroportga chiqqan bitta odamni kuzatish uchun esingizdami? Diplomatiya universiteti, Westminsterdan do'stlarimiz,
yuridiskidan, jahon tillaridan hamma yig'ilib qanaqa kuzatishgan edi. Kutib olish ham xuddi shunaqa bo'lgan edi. Kutib olishda ham xuddi shuncha odam yana o'sha kuzatganlar 4 oydan keyin chiqishgan edi. Va sizlar bilan birgalikda ajoyib kunlarni guvohi bo'lganmiz, alhamdulillah. Lekin bu yerda eng kuchli qurol o'sha paytda konsulni ham kayfiyatiga ta'sir qilgan, konsulni ham ba'zi kamchiliklarni ko'zini ko'rolmaydigan qilgan sizni duoingiz bo'ladi. Shunday ekan, qadrli do'stlar, haqiqatda ota-onani duosi haqiqiy o'qdek teshib yuboradi. Buni men hayotimda ko'p ko'rdim va bugungi kunda ba'zida biz erinamiz oddiy bir duo olishga. Menda shu kamchilik bor. Ba'zida hattoki ertalab ota-onamni ko'rmasdan yugurib chiqib ketaman ba'zi joylarga. Uchrashuvga kech qolamiz, qanaqadir tadbirlarga kech qolamiz, qaysidir mijozlar bilan uchrashuvlardan qolib ketamiz. Lekin aynan o'sha borayotgan uchrashuvimizdagi natija qanaqa bo'lishi sizni uydan chiqib ketayotganingizda ota-onangizdan olgan duoyingiz natijasida bo'ladi deb o'ylayman. Bu narsani siz bilan bo'lishib men o'zimga eslatma sifatida aytayapman. Chunki haqiqatda erinchoqmiz bu borada. Va o'ylaymanki, bugungi suhbatimizdan keyin men o'zimga qonun qilib olamanki, inshaalloh chiqib ketyapmanmi, har ertalab albatta ota-onamni oldiga kirib, duolarini olib, 2 og'iz gap. Yo'ling bexatar bo'lsin. Kuning xayrli bo'lsin. Shu gapni o'zini kuchi, hajmini, uning mohiyatini, uning qadr-qimmatini afsuski bizni ko'zimiz ko'ra olmaydi. Bu o'zimga eslatma. Ota-onamiz yoshlari ulug' bo'lgan sari o'ylashadiki, biz bugungi kunda keraksiz bo'lib qolyapmiz. Ko'p yoshi ulug' insonlarning dardi bu. Og'riqli fikr xayoli bu. Vaholanki hech kimni qo'lidan kelmaydigan, hech kimga berilmagan vakolat aynan bizning mana shu bugungi kunda balkim qo'lidan ko'p narsa kelmaydigan, ulardan 1000 karra muhimroq bularni shundoq qo'lini ochib bizni siz uchun qiladigan duosi. Aynan bu kuch hech kimda yo'q. Faqatgina bizning ota-onamizda bor. Ko'pchiligimizni qo'limizdan pul ishlash keladi, nimalarnidir yaratish keladi. Lekin hech bir farzand mana shu kunga men o'zim yetdim, mana shu narsalarni men o'zim qila olaman, men ota-onamga ma'mini qilib berdim, men shunaqa zo'rman deyishdan oldin nazarimda ozgina o'ylab ko'rishimiz kerak. Balkim biz bugungi kunda erishayotgan yutuqlarimiz aynan sahna ortida turib, sizni kecha-yu kunduz duo qilayotgan va bugungi muvaffaqiyatingizni eng asosiy sababchisi bo'layotgan bizning ota-onalarimizdir. O'ylab ko'raylik. Bu mulohazalar balkim kameraga qarab aytilyapti. Lekin yana qaytaraman. Bu mulohazalar meni o'zim uchun, farzandlarim uchun, ayolim uchun, akalarim, opam uchun eslatma. Najon, bugun 80 ga qarab boryapsiz, xudo xolasa. Tasavvur qiling, 30 yoshar bo'lib qolganingizda hayotingizda qaysi bir xatoni qilmagan bo'lardingiz? Sog'ligimga qarardim. Chunki yoshligimda juda men kuchli edim. O'zimga o'zim ishonardim. Endi sal savdoda ishlab og'ir ishlar qilganman. Hani o'shani bitmasdimda o'zimni sal asrardim. Birinchi qiladigan ishim sog'likka qarardim. Keyinchalik mana shu farzandlarni tarbiyasi faqat shu ishqilib chiroyli hayot. Hayotingiz chiroyli bo'lmadimi? Chiroyli, mani hayotim Allohga shukur. Judayam hayotim chiroyli o'tdi. Farzandlarimdan roziman. Hammasidan Allohga behisob shukronalik qilaman. Behisob shukur qilaman. Men farzandlarimdan, oilamdan roziman. Alhamdulillah. Men baxtli yashaganman. Alhamdulillah.
Shuncha yil yashab, baxtli yashaganman. Nechta farzandni dunyoga keltirdingiz? Aslida 7 farzandni dunyoga keltirdim. Maşallah. Endi shundan 5tasi bor, Xudoga shukr. Alhamdulillah. Alloh shularning umrini endi uzoq qilsin, sog'ligini bersin. Endi Allohning xohishi bilan shunday bo'ldi. Hammasiga shukronalik qilaman. Avvalambor Allohga shukronalik qilaman. Allohdan minnatdorman. Allohdan roziman. Biron kamchiligim yo'q hayotda. Farzandlarimdan roziman, Xudoga shukr. Biza qari degana 80ga qarab boryapmiz. Lekin bizani shu hayotga yaxshi yashashga yordam berayotgan avvalambor Alloh, keyin farzandlarimiz. Shukr. Ana dadasi aytdilar-ku, hamma farzandlarimiz yaxshi. Allohga shukr. Nabirlarimiz yaxshi, hammasi. Farzandlaringizni ismini aytib bering. Farzandlarimning ismi Saodat, Ashraf, Murodjon, Maqsud, ana Mirshodjon. Va men. Xudoga shukr, Allohga behisob shukr. Behisob shukr. Farzandlarimdan roziman degan so'zni orqasida anchagina gap borda. Xuddi shunday. Chunki u farzandlarni ota-onani rozi qila oladigan kim? Oilada erkak boshchi bo'lsa ham ayol vazir. Erni er qiladigan ham xotin, qora yer qiladigan ham xotin degan. Ota-ona tarbiyali bo'lsa, iffatli, iymonli bo'lsa, shundagina ota-onadan farzandga ko'chadi shu narsa. Ota-onaga nisbatan hurmat paydo bo'ladi, mehr bo'ladi. Chunki men yoshligimda ota-onam mana shunday tarbiyaladi. Urishadi, lekin uni orqasida gap borki, ularni to'g'ri yo'lga to'g'rilash, to'g'ri yo'lga boshqarish, iymonli, iffatli qilish, birovni haqqidan qo'rqish. Tarbiyani birinchi ota-onadan olgandan keyin u chiqib tashqaridan oladi, o'rnak oladi. Alisher Navoiy aytganidek, siz bu aqlni qaydan o'rgandingiz deganiga aytganki, men beaql odamdan o'rgandim. Uni qilgan xatolarini men takrorlamadim. O'shandan xulosa chiqardimda, shu bo'yicha aqlli bo'ldim. Misol, ayolimdan, onangdan minnatdormanki, bizni oilani ichkaridan turib, erkak kishi tashqarida, odam ichkaridan turib oilani boshqarib, shu bolalarni shu darajada yetkazib, mana bugungi men bolalarimdan roziman degan so'zni o'zi ichida ancha gaplari bor. Albatta. Nanjon, ana mani buvim onangiz bugun rahmatli bo'lganlar. Joylari jannatdan bo'lsa iloyim. Ikkala buvim ham. Men ularni yaxshi eslayman, chunki meni bolaligimda ular hayot edilar. Ular bilan rosa ko'p bordi keldilar qilib, ularni qo'llaridan har xil shirin taomlar yeganmiz. Ya'ni shunaqa buvi nevara munosabatlari baxtiga muyassar bo'lganmiz, ulgurganmiz. Lekin afsuski ikki bobomni ko'rmaganman. Shunga meni savolim sizga, Nanjon. Sizni onangizga aytilmay qolgan gaplaringiz bormi? Bu bir. Sizni onangiz hozir hayot bo'lganlarida nimani aytgan bo'lardingiz? Nimani ulgurmay qoldingiz aytishga? Munosabatlar nuqtai nazaridan. Endi onam tirik bo'lgan paytlarda baribir yoshda qilganmiz. Lekin hozir onam bo'lganlarida hammasi uchun kechirim so'rardim. Birinchi. Hozir ham ana shu o'tirgan paytimda endi o'tgan bo'lsalar ham kechirim so'rab turamanki, noto'g'ri ish qilgan bo'lsam, noto'g'ri gapirgan bo'lsam, kechirasiz onajon, dadajon deb kechirim so'rayman doim. Nimalarni o'zgartirgan bo'lardingiz? Masalan, o'sha davrga, ularni hayot bo'lgan davrlarga qaytarishganida nimalar qilgan bo'lardingiz? Mehr ko'rsatardim o'shalarga, hurmat ko'rsatardim. O'sha payt qilmaganmisiz shu ishni? Ular kichkina ukam bilan turishardi. Otam, onam kelardilar. Onam juda pazanda edilar. Korjiklari esimda, korjik, pryaniklar pishirardilar. Dadang nima, Xibikada ishlardilar, juda ham o'sha go'sht masalasida nima yo'q edi. Kelardilar, shira ish qilib xohlagan narsalarini pishirib, to men ishdan kelguncha
hammasini taxlab qo'yardilar. Ota-onam ko'p kelardilar. Endi oxirgi payt endi ukamnikida turdilarda, ukam bilan turdilar. Yo kelardilar, o'shanda ham kelardilar, o'zlaringiz bilasizlar-ku. Ha, kelib O'shanda ham ketardilar. kelardilar, ha, Yashab kelardilar. ketardilar. 10 Haftalab, kun. 10 kunlab o'tirib ketardilar. Endi постоянно yo'q edilar-da. Biror nima bormi? Qalbingizda armon bo'lib qolgan bormi shu onangizga nisbatan? Onamga armon bo'lib qolganim faqat shu kechirim so'rashim kerak edi-da. Armonim kechirim so'rash. Noto'g'ri ishlar qilgan bo'lsam kechirasiz onajon. Noto'g'ri gapirgan bo'lsam kechirasiz deb aytishim kerak edi. Ana shu. Siz ularni ko'p quchoqlab o'parmidingiz? Ha, lekin endi oxirgi paytda kasal bo'lgan paytlarda dadang bilan borib biza qarashgan biza. Onam mendan endi o'zimga aytmaganlar, lekin xolalarimga aytganlar. Mendan rozi u kishi deb. Alhamdulillah. Shu qizimdan roziman. Doim menga qarashadi. Doim nima qiladi, yordam beradi deb endi o'zimcha nima qo'limga topsam bir nima olib kelib berib ko'rib ketardim. Roziman deganlar endi. Oxirgi payt lekin yonlarida bo'ldik. Qarashdik, mazalari bo'lmagan paytda qarashdik. Borib yotdik o'sha yerga. Lekin o'sha mazalari bo'lmasligidan oldinroq kamroq borgansiz oldilariga. Ishda bo'lgan bizada. Bilasizmi nimaga bu gaplarni aytyapman? Biz odatda oldimizda oqqan suvni qadrini bilmaymizda. To'g'ri, to'g'ri. Bilmaymiz. Bu gap to'g'ri. Va ularni aynan o'sha to'shakka bog'lanib qolgan paytlarida o'zimizga kelishni boshlaymiz. Ya'ni dunyoni tashvishlari bilan yurib biz uzoqlashib qolar ekanmizda bunaqa e'tibordan. Men buni o'zimdan bilaman. Bilasizmi, xabaringiz bor, ko'p safar qilaman va ba'zida sizga kerakli e'tiborni bera olmayman. Lekin o'sha kasalxonaga tushganingizda, o'sha hattoki reanimatsiyaga tushib qolganingizda qanaqa holatga tushib qolganimni men o'zim bilaman, Alloh biladi. Rahmat. O'sha paytda, Bo'ringga shukr. ya'ni o'sha paytda odam insonni qadrini tushunishi boshlaydi. Onasini qadrini tushunishi boshlaydiki, nahot ona endi yo'q bo'lib qolishi mumkin. Ya'ni orqangda turgan mana shu tog' nahotki yo'q bo'lib qolishi mumkin degan fikr sizni butunlay tamom qiladi. Ya'ni alhamdulillah Alloh bizga yana imkoniyat berdi. Sizni yanada qadrlashimizga, ba'zi bir holatlarga, ba'zi bir ishlarga ulgurmay qolmaslikka, ya'ni hammamiz omonatmiz bu dunyoda. Hamma uchun ota-onasi g'animat va albatta sizlar ham. Va bu jarayonlar insonni tarbiyalar ekan. Shu qatorda meni o'zimni ham yaxshigina tarbiyalab qo'ydi. Onajon, men ulgurib qolishni xohlayman. Sizga yaxshilik qilishga, sizga ichimda, qalbimda bor bo'lgan gaplarni aytib qolishga. Men ba'zida kayfiyatsiz bo'lganimda sizga boshqacha gapirishim mumkin. Ba'zida ishlar bilan bo'lib e'tiborsiz bo'lib qolishim mumkin o'sha jarayonda. Lekin bilingki, bu kamera uchun aytilayotgan gap emas. Mayli mana shu qalbimdan chiqadigan gap muhrlanib qolsin. Oilada erkatoy bo'lsam ham, lekin erkatoyda hech qachon his qilmaganman o'zimni. Kenja farzand bo'lishimga qaramasdan mas'uliyatni his qilib kelganman hayotim davomida. Ba'zida past baland gapirgan bo'lsam, sizdan kechirim so'rayman. Men sizni juda ham yaxshi ko'raman. Ilohim umringiz uzun bo'lsin. Siz hayot ekansiz. Siz bilan biz yoki o'sha diydor mahsharga qoladigan kunlarda ham bilingki, siz bir umr meni qalbimdasiz, bolalarimga o'rnak bo'ladigan onasiz. Sizni hamisha biz asrab, avaylab, inson u dunyoga o'tgandan keyin inson hech qachon biz o'ldi degan nimani gapiramizda, ishlatamiz. Bu mutlaqo noto'g'ri narsa. Inson shunchaki boshqa bir dunyoga tranzit vazifasini o'tab, boshqa dunyoga o'tib bizni kutib turibdi degan narsa. Shu uchun hamki ilohim avvalambor umringiz uzun bo'lsin. Ilohim baxtimizga hamisha sog' bo'ling. Bilingki, men sizni haqiqatda yaxshi ko'raman.
chin Rahmat, qalbimdan. Sizni rahmat. ozgina qatingizgadir nimadir nimadir xas kiradigan bo'lsa, man bilingki, man hamma narsani tashlab sizni oldingizga Tushunaman. yuguradigan insonman. Chunki men uchun eng qadrli insonimsiz. Zanim o'sha katta hajlarga olib bording. Eng katta baxt bizaga ana shu katta hajlarga borib keldik. Alhamdulillah, yetkazganiga shukur. Bu Alloh sabab yetkazganiga qilib shukur. qo'yganiga Bu shukur. eng katta baxt. Alhamdulillah. Rahmat, Manjon. Rahmat senga ham. Hoji ota, Dajon, mani xuddi shu savolim sizga ham. Siz aytolmay qolgan gaplarni biz aytishga ulguraylik. Siz qila olmagan ishlarni biz qilishga ulguraylik. Chunki bizda bugun shu imkoniyat bor. Bizning ota-onamiz hayot. Shuning uchun sizdan bilmoqchiman. Ota-ona tirikligida o'zini o'rni bor, otam bor, onam bor deb yuramiz-u, ba'zida ularni ko'nglini ko'tarishga yoki ulardan xabarlashishga yoki boshqa orzu havaslarini qondirishga ba'zida imkoniyat tug'ilmaydi, vaqt bo'lmaydi. Shu bilan shu bahonasida unutib qo'yadi inson hayotda bor narsa. O'zimiz ham shu xatoliklarni qilganmiz, misol. Masalan, men rahmatlik otam 9 ta farzand ko'rgan. 9 ta opa ukamiz. Mana shularni oson emas. Bir o'zlari ishlab, bir kishi 10 ta odamni boqqan. 11 ta o'zlari bilan, 11 bosh bo'lgan. Lekin u kishini mehnatini ba'zida qadrlamaganmiz. Shundan afsuslanaman. Lekin ular shu jonni fido qilib ertalab soat 4 ta, ertalab 4 dan ishga ketdi. Soat 10-11 ga keladi kechqurun. Mana hayot, mana ish. 63 yoshlarigacha shu mehnatda nima qildi? Mehnatda o'tkazdi. Shu bolalarni o'yli joyli qilay, bir to'g'ri yo'lga qo'yay degan maqsadda shunga harakat qilib rahmatlik shu kecha kunduz tinmay ishlagan u kishi. Farzandlar doim ota-onani oldida qarzdor. Rahmatlik otamning vafot etgan paytlarida men shunday dunyoni yo'qotganman. Bir narsani yo'qotganim yo'q. Dunyoni yo'qotganman. Bir yil yig'lab yurganman. Mana onang shohid. Bir yil yig'lab yurganman otamni yo'qotganimdan keyin. O'zim tuproqqa qo'ydim. Hali ko'zim oldindan ketmaydi. Lekin bir yil bozorga chiqsam ham, magazinga chiqsam ham shu kishiga o'xshagan odamni orqasidan ko'rib qolsam yugurib borib qarayman. O'lmagan otam mana deb. Shu darajada menga ta'sir bo'lgan. Endi men nima armonim? Shu odam 70 ga, 80 ga, 90 ga kirmadi. Shu odamga men xizmat qila olmadim degan afsus, nadomat men yuragimda hali ham bor. Chunki u kishi faqat mehnat bilan o'tkazdi hayotini. Bola chaqam deb o'tkazdi. Bolalarni bo'yog'iga yetkazdi. Masalan, men o'qishga kirdim, o'qishga kirishimga texnikumga boshda kiruvdim. Texnikumga kirganimda men oddiy student, bir joyga ishlash hozirgida imkoniyat yo'q edi masalan. Faqat ota-onaning qo'liga qaray, xuddi bir ota-ona pul chiqaradigan zavod. Nanajon pul tet, dadajon pul bering. Mana shu bilan o'sha mehnatlari evaziga mana bolalar ulg'aydi, bola o'yli joyli bo'ldi. Mana hozir ham davom etyapti, lekin u kishini qadriyati mening yuragimda turibdi. Otamni, rahmatlikni. Endi ona sifatida oq sut bergan, boqib tarbiyalagan, kiyimni bergan, boshqa qilgan, uning qadriyatlari bor. U kishi ham yosh o'tib ketdilar, to'satdan qarilikka xizmatini qila olmadik u kishini. Mana shu armonda menga shu agar tirik bo'lganlarida edi, misol, endi hozirgi kunda endi odam qadriyatini tushunib, ularning qadriyatini tushunib
bir ularga bir yaxshilik qilay, ularni ko'nglini topay degan narsa topganmiz, ko'rganmiz, xizmat qilganmiz. Bu narsa bilan yo'qlab borganmiz. Lekin mana bu kecha kunduzdagi bu sharoitni, mana bu bizni yashashimizni ba'zida onang oh afsus, ota onam tirik bo'lganda mana bu kunlarimni ko'rardi. Mana bunaqa joyda masalan Xudoga shukur qilamiz, yashab turibmiz. To'qchilik, mana bularni ko'rmasdan o'tdilar degan afsus nadomatlar ham bor o'rtamizda. Endi iloji yo'q, hayot bu. Bir kun keldikmi, bir kun ketish bor. Lekin armonsiz o'tish boshqacha. Otangizga siz "Men sizni yaxshi ko'raman" deb aytganmisiz? Endi bu narsalar yoshlikda erkalanib, suyanib, Yo'q, yo'q. Aqlingizni tanigandan keyin, aqlimizga kirgandan keyin to'g'risi bu narsa bo'lmagan, lekin mehrim bor edi. Man u kishini boshimga ko'tarardim. Man otamni yaxshi ko'rardim. U kishini mehnatlarini, u kishini shu darajada farzandlarga, oilaga nisbatan mana predanность deydi-yu. Mana shu sadoqatli, oilaga sadoqatli inson edi u kishi. Man baribir ham farzand sifatida u kishini oldida bosh egaman. Ulardan man qarzdor. Hozir faqat qo'limdan kelgani Allohdan so'rayman. Ular joylari jannatda bo'lsin. Bizlarni qilgan xatolarimizni Allohning o'zi kechirsin. amin, amin. Siz ham, onam ham aytayotgan gapdan qiladigan xulosam shuki, baribir o'sha davrda hayotliklarida aytilmay qolgan gaplar talaygina. Ularning ko'pchiligini siz albatta chiqara olmaysiz, ayta olmaysiz. Ayta oladigan gaplaringiz bor, ayta olmaydigan gaplaringiz bor, to'g'rimi? Sizda o'sha otangizga "Otajon, men sizni yaxshi ko'raman" deya olish imkoniyati bo'lmaganda. Chunki ba'zida biz erkaklar erkak bo'la turib, otamga qanaqa qilib bu gapni aytaman deymiz. Ya'ni ota bilan o'g'il o'rtasida munosabat bir o'zgachada. Ya'ni "Men sizni sog'indim". Onamizga aytamiz: "Onajon, men sizni sog'indim, men sizni yaxshi ko'raman" deb. Lekin otamizga bu gapni aytish uchun qanaqadir bir ko'zga ko'rinmas bir baryer bormi bilmayman. Da o'zimizcha qanaqadir bir ego bor bizda yoki uyalamiz ba'zi hollarda. Bu shunchaki bizda paydo bo'lgan qanaqadir stereotip bo'lishi mumkin. Bilasizmi? Aynan mana shu stereotipni bir kun kelib, nega buzmadim? Nega meni imkonim borida shu ishni amalga oshirmadim degan bitta armondan o'zimni men bugun xoli qilmoqchiman. Bor, uni Va armon bor. Sizga hamma baryerlarni olib tashlagan holda, "Dajon, mana shu sax nazim bilan har doim ham aytolmaymiz bu gapni. Lekin biz uchun shuncha qilgan harakatlaringiz hammasi esimda. Yoshligimda men sizni juda ham yaxshi ko'raman. Ilohim hamisha baxtimizga sog' bo'ling. Umringiz uzun bo'lsin. Men sizni yaxshi ko'raman. Auzubillah. Uzr, o'sha davrlar esimga tushyapti. Xotirlayapman o'sha kunlarni. Nimadan xursand bo'lyapman bilasizmi? Ertaga mana shu kunni eslab qalbimda armon bo'lmaydi. Men otamga ularni qanchalik yaxshi ko'rishimni aytdim. Aytishga ulgurdim. Ularni qanchalik men uchun qadrli bo'lganliklarini har kun aytmasam-da, har kun ularga o'zimni mehrimni ko'rsatmasam-da, lekin mana hozir fursat bo'ldi. Yaxshi ham shuni tashkil qilibmiz. Yaxshi ham shu kameralar ishlayapti. Ertaga men o'zim bu narsani ko'raman.
Bu kamera uchun, balandparvoz so'zlar uchun emas, mani chin qalbimdan chiqayotgan so'zlar bu. Sizni boringizga shukur, sizdaqa otalar one in a million degan narsa borda. Millionlar orasida bitta. Sizdek onamni shunaqa qadrlay olgan, bizga o'rnak, haqiqatda o'rnak bo'la olgan ota. Uyimizda biror kun so'kinish so'zini eshitmaganmiz. U narsa bizga ham o'tgan. Mani ham, akalarimni ham, opamni ham uylarida so'kinish so'zlari umuman ishlatilmaydi. Oddiy misol, qo'pol misoldir, lekin bu hayotiy misol. Haqiqatda mana shunday, men sizni, ilohim umringiz uzun bo'lsin, men sizni haqiqatda jannatiy ota deb bilaman. Ilohim Alloh sizdan rozi bo'lsin. Siz bugun borsiz, biz bugun bormiz. Ertaga kim bor, kim yo'q. Lekin mana shu qalbimdagi gaplarni aytganim meni ancha tetik qiladi. Ancha baxtli qiladi nazarimda. Shu narsaga ulgurdik, alhamdulillah. Alloh shu kunga yetkazdi bizni. Sizdagi har bir xislat biz uchun aslida ko'p hollarda tan olmasligimiz mumkin. O'sha aytganim ego bor, boshqa bor, o'zimizcha. Lekin aslida mana shunaqa bo'lib yurganimizga ham sizni mehnatingiz vaqtida bo'yningizga shunaqa katta yukni olib, mas'uliyatni his qilib, shu ishni qila olganingiz. Siz boringizga shukur, katta rahmat. Men sizdan farzand sifatida agar haqqim bo'lsa, men sizdan sizni menga Alloh ota qilib sizni aynan berganidan mingdan ming roziman. Rahmat. Siz mendan rozimisiz? Albatta. Roziman. Manjon, Jon. siz nima deysiz? Men aytdim-ku, men Allohga shukrona qilaman shu kunlarga yetkazganiga. Birinchidan, shunday Alloh menga juft ayolni taqdir qilganidan, shunday farzandlarni berganidan, Allohga shukur, kelinlarimdan ham roziman. Xudoga shukur, 5 ta kelinim bor. 16 ta nabiram bor, Xudoga shukur. 10 ta aviram bor. Shukur, hammasidan roziman. Sendan roziman. Birinchidan Alloh, ikkinchidan seni xizmatlaring. Alloh ilohim avvalambor umrlaringizga umr qo'ysin, sog'liklaringizni bersin, oilangga tinchlik bersin, ishingga omad bersin. Amin. Sizlar ham sog' bo'linglar, ilohim. Mana hozir bir ikkita safar jarayonini eslaylik siz bilan. Birinchi marta Hindiston, Keyin haj safari. haj safari, Buyuk Britaniya va hokazo bunaqa safarlar. Ya'ni Hindistondagi safar esingizdami? Birinchi safarimiz. Toj Mahalga borganlarim esimda hammasi. Nimaga olib kirganimchi sizni? Korxonaga sizni kim deb olib kirgan edim o'sha payt? Boshliq deb olib kirgan-ya. Kompaniyani boshlig'i. Kompaniyani boshlig'i deb olib kirganimda o'sha uchrashuv jarayoni esingizdami? Esimda, hammasi esimda. Ana nimalarga bo'lganimiz esimda. Keyin o'sha dorilarni chiqaradigan joy nima deyishadi? Claris Life Sciences korxonasiga borganmisiz siz bilan? Narsalarni kiydirib bizaga hamma joyimizni sport qilib, nima qilib olib kirgan. Nima bo'ldi o'shanda? Yonimda o'tiruvdingiz. Men siz yoningizda edim. Ro'paramizda 6 ta o'sha korxonani boshqaruv raislari o'tirishibdi. Nima qilardim o'sha payt? Men ular bilan gaplashib sizga qarab Mendan so'rarding-da, как будто mendan so'rarding. ya'ni mavqeni oshirish maqsadida yosh bo'lganman. Yosh bo'lganimda ular meni jiddiy qabul qilishligi uchun men onamni boshliq deb ko'rsatganman o'shanda. Onamni hech narsadan xabarlari yo'q aslida.
dori darmon, farmatsevtika o'sha paytda shu biznes bilan shug'ullanganimda bularning yoshlarini ulug' qilib o'sha yoshlari kattaligini inobatga olib bularni man как biznes woman deb ko'rsatganman o'shanda, esingizdami? Esimda. Va ular nimadir so'rashganida men onamga qarab, bular mana shunaqa deyishyapti, siz boshingizni qimirlatib tursangiz bo'ldi. Nimadir bu kishi shundoq qarab turib o'tirardilar, nimadir deng derdim. Nimadir dirdilar, keyin men uni tarjima qilib berardim, yaqibi. Samolyotdan tushib borib eshikni ochishimda voy deb menga eshikni ochishga qo'ymaganlar. Xuddi shunday. Xuddi o'zimizni nimaday borib mashinani eshigini ochaman desam agar, Eshiklarni ochib, eshiklarni ochib, axir kompaniyani prezidenti kelyapti O'zbekistondan. Siz o'sha payt kompaniyani O'zbekistondagi kompaniyamiz ham prezident sifatida boruvdingiz. Shuning uchun ham mana shunaqa chiroyli qabul qilishgan edi. Nanjon, jon, har bitta farzandingizni bitta sifat bilan aytib bering. Ismlarini aytasiz va bitta so'z aytasiz. Ularga sifat bergan holda. qizim Saodat, mehribon, Saodat opam mehribon. o'g'lim Buxorodan. Ashraf akam. Ashraf. Qalblarida kiri yo'q inson u kishi aslida shunchaki tez, вспыльчивый degan narsa bor-ku. Da, вспыльчивый. Вспыльчивый. Ko'nglida so'zini tutolmaydi, gapirib yuboradi. Yoshligimda eslayman, rahmatli buvim plisosni plus minus dirdilar. Esizdami? Pepsi Cola'ni pisti Cola dirdilar. Gamburgerni gambur gumbur dirdilar. O'shanga o'xshab alhamdulillah sizni ham shu yoshga va shunaqa darajalarga yetkazganiga shukr. Menimcha biz ham shu 80larga yetib borganimizda nimadir so'zni boshqacha qilib aytganimizda bizni ham bolalarimiz deb kulib ustimizdan kulishni boshlaydi. Ya'ni bu hangoma. Meni farzandlarim ba'zida men ingliz tilini bilaman deb o'ylayman. Lekin uyda ba'zi bir o'sha ularni nima deydi, baribir tili ingliz tilida chiqqan-ku. Ular o'sha qanaqadir bir nozik so'zchalarni biladi-da. O'sha so'zlarni ozgina noto'g'ri talaffuz qilib qolsam, shunda ustimga kelib kulib o'tirishadi. Ada bunaqa emas, bunaqa deb. Tushunyapsizmi? Men hali 80 ga kirganim yo'q. Lekin o'zi farzandlarim mana shunaqa xatolarimizni tuzatib turadi, kulib. Mayli, u ham bir sabab bo'ldi, nimalarnidir eslashga. Вспыльчивый akam, Ashraf akam haqiqatda. Keyingi farzandingiz? Keyingi Murodjon. Juda e'tiborli. Juda e'tiborli. Murod akam juda e'tiborli. Juda e'tiborli. Maqsud akam. Maqsud ham juda yaxshi e'tibor beradi. O'sha uchun ularni boshqacha sifatlarini aytishingizni xohlayman. Bitta shu qanaqadir sifat boshqalarga o'xshamaydigan. Ularni qanaqa sifatlari sizni qalbingizdan joy olgan Maqsud akammi? Osh pishirishlarini? Osh pishirishlari, lekin vaqtida yoshligimizda Graf degan kuchugimiz bo'lardi uyda, esizdami? Maqsud akam umuman ovqat pishirishni bilmas edilar. Yoshligimizda eslayman. Bir marta makaron pishirganlar. Endi u makaronni hech kim umuman yeya olmagan edi. Chunki qizdirilmagan yog'iga pishirgan. Hech kim yeya olmagan edi. Juda ham bir taxir mazali bo'lganligi uchun. Keyin uni olib chiqib akamga aytdilar, Grafga beringlar, kuchukka beringlar, u yesin hech bo'lmasa. O'sha payt Graf ham keldida, hidladida, ozgina yeb ko'rdi, umuman yemay ketdi. O'shanga adam nima deb aytgansiz? Maqsud pishirgan oshni, san pishirgan oshni hatto Graf ham yemadi deb. Haligacha aytib beramiz shu narsani. Hatto Graf kuchugimiz ham yemadi san pishirgan ovqatni deb. Lekin bugungi kunda ular pishiradigan oshga yetadigani yo'q. Bilmayman, 5 qozonlar ham o'sha Yunusoboddagi osh markazidan ham mazali pishiradi. Haqiqatda mubolag'asiz, to'g'rimi? Lekin qayerda o'rgandilar bunaqa pishirishni, u faqat Alloh biladi. Haqiqatda men o'zim hayron qoldim. Xo'p, demak Maqsud akam, menimcha bilasizmi, Maqsud akamga juda ham xushchaqchaq, juda ham pozitiv degan nimani bergan bo'lardim. Nima deysiz, to'g'rimi? To'g'ri. Har doim kulib yuradilar, har doim hazilkash. To'g'ri. Bolani yaxshi ko'radilar juda ham va rahmatli Yodgor akammi. Menimcha
man bitta so'z bilan judayam g'amxo'r degan bo'lardim. Endi aytmadimmi shuni? Bilaman, bu og'riqli nuqta, lekin baribir ular joylari jannatdan bo'lsin iloyim, Yodgor akammizni. Lekin ularni ham eslab o'tishimiz joiz. U inson, man bir misolni keltiraman, juda g'amxo'r deyishimga sabab bor. U inson bilasizmi nima degan edilar? Manga shu darajada manni qo'llab-quvvatlar edilarki, manga aytgan edilar: "Mirshodjon, ukam, siz o'qishga kirganingizda siz boring, eng yaxshi o'qishlarga kiring. Pulini o'ylamang. Kontraktga tushib qolsangiz ham pulini o'ylamang. Mani borib o'dim, bitta kvartiram bor. O'sha kvartiramni sotaman-da, kelib hovlida yashayman, lekin sizni o'qishingizga to'layman" degan inson u kishi. Va mana shu gaplari meni qalbimdan juda chuqur joy olgan. Hech qachon unutmayman. 45 yoshga kirdi, lekin bir kun ham qaytarib gapirgani yo'q, yuzimizga gapirgani yo'q. Doim urushsak ham kulib o'tirardi, tishlarini ko'rsatib. Hech qachon ranjitmagan. Qancha gapirsam ham kulib o'tirardi, hazilga olib kulib o'tirardi. Joylari jannatda. Joylari jannatdan bo'lsin. Inshaalloh mana shu qilgan ishlari, mana shu hislatlari ularga bugungi kunda qabrlarini nurga to'ldirib turibdi deb umid qilamiz. Inshaalloh ishonamiz. Va Alloh hammamizni Firdavsul jannatlarda jamul-jam qilsin. Vaqti soati yetganda inshaalloh. Demak, Saodat opam juda mehribon, bir so'z bilan aytganda. Ashraf akam qalbi toza, lekin juda tez. Lekin joyi kelganda Ashraf akam shunaqa podдержка qilganlar. To'y vaqtimda eslayman, to'yimda qanaqa yelib yugurganlar. Jonini Jabborga berib harakat qiladigan aka u kishi haqiqatda. Murod akam juda e'tiborli, o'ta e'tiborli inson. Ham ota-onamizga, ham bizga, ham oilalariga. Maqsud akam dunyodagi eng pozitiv inson. Ba'zida aytamiz hazillashib, sizga barmog'ingizni ko'rsatsak ham kulib olasiz deb. Haqiqatda shunaqa. Menga nima ta'rif bergan bo'lardingiz? Faqat men shu birinchi Allohdan shukrona qilaman seni berganiga, seni aqli zakovatingga, hammasiga harakat qilib, endi biza sal-pal nima qilgan bo'lsak ham o'zingni harakating bilan mana shu kunlarga yetishding. Alhamdulillah, alhamdulillah. Bu sizlarni duoinglar bilan. Harakatchanliging, Harakatchan. kuching bilan shu ish qilib qo'rqmasdan, tavakkal qilib, ishing tavakkal faqat. Tavakkal qilib shu kunlarga yetkazdi Alloh. Alhamdulillah. Menimcha juda to'g'ri aytdingiz, chunki dadam ham Bitta so'z tavakkalchi. tavakkalchi. Onamdan ham chiqdi bu gap. Menimcha bu gapga o'zim ham qo'shilaman. Har bitta farzandingizni ko'rib chiqdik. Bu sizni bergan ta'rifingizni har bitta farzandingizdan roziligingizni ham bayon etdingiz, to'g'rimi? To'g'ri, to'g'ri. Siz ham rozimisiz har bitta farzandingizdan? Albatta. Hammasidan rozimiz. Allohga shukur. Allohga shukur. Bizlar uchun harakat qilishdi. Ota-onani yuzi farzandlari. To'g'ri. Allohga shukur. Biron yuzimizni yerga qaratmadilar. Bizning yuzimiz yorug'. Ana ularni undan keyin ulardan farzandlari o'rnak olib, Allohga shukur, nabiralarim ham hammasi yaxshi yo'ldan ketishyapti. Allohga shukur. Qarangda, masalan, yoshlarga, bugungi kunda ota-onasi bor bo'lgan farzandlarga biz aytyapmiz, ota-onani ardoqlash kerak, ota-onani rozi qilish kerak. Men xohlar edim aka-ukalarimizga, opa-singillarimizga tavsiya berishingizni. Nima qilish kerakki, ota-onani haqiqatda ardoqlagan bo'laylik. Haqiqatda ota-onani rozi qiladigan bo'laylik. Eng katta narsa izzat hurmat qilsangiz, hammasi sekin asta o'z o'rniga tushadi. Bitta narsani aytib beruvdingizda, menimcha rivoyatdan bo'lsa kerak, men asosiy joylari esimda qolgan. O'sha mixni urasiz, Men aytdim. shuni aytib bering. Mehni urasiz, misol uchun meh urilgan degani qattiq gapirasiz, yuragiga tegasiz. Lekin keyinchalik shu mehni tortib olasiz,
Mixni olib qo'yasiz. Endi tushunganingizdan keyin. Lekin uni nimasi qoladi? Baribir o'sha teshigi. Teshigi qoladi. O'sha uchun hamki bizga qanchalik qalbimizga o'sha paytda qanaqaki g'azablar kelmasa, jahl otiga qanchalik mingan bo'lmaylik, biz emotsional intellektni o'zimizda shakllantirgan holda biz o'zimizni saqlay olishimiz kerak degan xulosaga kelyapmiz, to'g'rimi? Bu oson emas, bu shunchaki chiroyli ko'rinadi aytganda, lekin buni amalda bajarish qiyin. Siz aynan mana shu holatlarda o'zingizni qanaqa olib chiqqansiz? Ya'ni onangizga ovozingizni baland ko'targanmisiz? Yoki o'sha baland ko'tarmaslik uchun qanaqa yo'lni tutgansiz o'sha payt? Yo'q, harakat qilganmiz, baland ko'tarmaslik. Dadamizga umuman gapirmaganmiz. Endi onamizga nima to'g'risida, endi o'zim berga aytsam, shu ukalarim uchun bir gapirganman. Lekin o'shanga ham qattiq emas, tushuntirib gapirganman-da. Tushuntirganman. Shunday qilyapti, bunday qilyapti, noto'g'ri qilyapti, siz gapirib qo'ying deb gapirganman. Siz masalan shunaqa holatlarda agar onangiz yoki otangizga o'sha sizni aytaylik sizga yoqmagan bir vaziyat bo'lib turibdi, onangizga ovozingizni baland qilib gapirgan vaqtlaringiz bo'lganmi? Yoki otangizga? Otamga gapirgan joyim yo'q. Otamga gapirgan joyim yo'q. Onamga gapirganman. Bir ikki xatoliklari uchun, o'sha xatolik masalan katta bir musibatga aylanib ketgandi vaqtida. Qilingan xatolik. O'sha paytda aytganman, ona bu ishni noto'g'ri qilyapsiz. Masalan singillarimni berishga o'sha paytda men qattiq gapirganmanki, sizga kerak emas bu narsa. Mana opaiz bor, jo'ratog'imni onalari. Opaiz bor. Opaiz bilan hozir yaxshi munosabatdasiz. Mana ertaga qizingizni chiqarib berasiz o'g'liga. Undan keyin orangiz ochiq bo'ladi, ip uziladi. Qarindoshlik rishtalari uziladi. Keyin bular qanday kunni ko'radi? Masalan, men ko'zim yetmaydi qanaqa ahvolda yashashini. Mana shu tariqada o'sha paytda bir ikki baqirgan bo'lishi mumkin. Otamga lekin ko'zimni tik qaragan joyim yo'q. Chunki otalik hurmatini men bilardim, otani hurmat qilishni. Qushni qilgan masalan qanchalik mehnatlarini men o'zimcha hisoblardim. Tushunardim haqiqatdan jonini fido qilib, mana shu farzandlarim, oilam deb kecha kunduz yugurgan, qattiq gapirgan joyim yo'q otamga. Mana sizni muvaffaqiyatli er va muvaffaqiyatli ota sifatida ko'ryapmiz. Ko'pchiligimiz uchun bu haqiqatdan namuna. Ya'ni alhamdulillah mana 80 ga qarab boryapsiz. Bugungi kunda e'zozdasiz. Qarindoshlar orasida ham, farzandlar oldida ham, ayolingiz oldida ham e'zozdasiz. Nima deb o'ylaysiz? Nima sizni shu darajaga yetkazdi? Hayotingizda kamsitilgan davrlaringiz bo'ldimi? Va kamsitilgan bo'lsangiz, unga qanaqa siz javob qaytargansiz, qanaqa sabr qilgansiz? Men bu bitta narsani esimdan chiqarmayman. Qarindoshimiz rahmatli Norov bor edilar. Shu odam bilan o'tirib suhbatlashganimda o'sha paytda eng qiynalgan paytlarim edi. Mana bu qarindoshlar ham bizlarni esdan chiqarib qo'yishdi. Biz mana yosh edinglar hammang. Masalan, qo'llaringdan ish kelmaydi, biz faqat bizlarni yo'riq bilan yurgan edinglar masalan. O'sha paytda men aytdim, qarindoshlardan uzilib qoldim. O'zimni aka-ukalarim ham mensimay qo'yishdi. Chunki SSR nima bo'lgandan keyin biz relsdan chiqib ketdik.
endi u qancha qiyinchiliklar ko'rdi, o'tdi, lekin qarindoshlar o'rtasida, aka ukalar o'rtasida bizda mensimay qo'yishdi. Man aytdim, man shunaqa ahvolga tushib qoldim. O'g'lim dedi rahmatli kishi, hech san g'am yemagin, o'ksinmagin. Sen davrani to'riga o'tirgan eding, yana o'sha joyingga o'tirasan vaqti soati kelganda deb rahmat dedimu qo'ydim. Haqiqatdan mana sizlar ulg'aydinglar, har qaysing yaxshi ish lavozimda, ishda. Masalan, ana endi o'sha qarindoshlar oldida ham, aka ukalar oldida ham o'sha odamni aytgani keldi haqiqatdan. Endi hozir aytganingdek qarindoshlar o'rtasida ham hurmatimiz bor. Yo'qlab kelishadi, o'tiradi masalan. O'sha oldingidek, masalan, oldingidan ham kuchliroq. U nimani sharofati? Bu insonni sabr degan narsa bor. Mana shu sabrli bo'lish kerakda, aql bilan ish yuritgandan keyin yana o'sha to'rga, yana izzat, o'sha hurmatga sazovor bo'lasiz qaytib. Faqatgina eng asosiysi sabr. Sabr qilsang g'o'radan halvo bitar deydi. G'o'radan ham halvo bitadimi bo'lmasa? Ayolni o'rni biz bilamizki oilada juda muhim va erning o'rni dominant pozitsiyani egallaydi, ya'ni juda yuqori o'rinda turadi erning o'rni va bu to'g'ri. Albatta musulmonlikda ham albatta bir pog'ona yuqori turishi kerak hamisha, lekin bu vakolatni erkaklarimiz suiiste'mol qilishliklarini kuzatamiz. Siz nima deb o'ylaysiz? Hayotda erkak kishi qanchalik ayolini tinglashi kerak va bu to'g'rimi? Bittasi aytib o'tgan ekanki, agar sen erni er deb bilsang, u haqiqiy er bo'ladi, erkak bo'ladi xonadonda. Lekin erni gado deb bilsang, gado bo'lasizda o'sha oilada deb. Haqiqatdan bu narsani erkni berib qo'yish ham mumkin emas. Erkak kishiga bir pog'ona yuqori turishi bu avvalo o'zidan bog'liq. Bu agar masalan o'sha ayolini hurmat qilsa, o'sha hurmatga yarasha ayol agar iymonli, iffatli bo'lsa, uni suiiste'mol qilmasa, har ikki tomonlama barobar bo'ladida, o'sha oila ravnaq topib ketadi. Qachonki er bir tomonga tortsa, ayol bir tomonga tortsa, ulardan chiqadigan bolalarni o'zidan ham yaxshilik bir kutish qiyin bo'ladi. Qush uyasida ko'rganini qiladi. Masalan, ba'zi oilalarda baqirish, so'kinish, urush, janjal, to'palang, u bolalar ko'radi-ku ko'zi bilan. U bolalar nima bo'ladi? Bolalar ham o'shan davomchisi. Ko'p tahlil qilganman o'zim ham bu narsani. Ayolimni yaxshi ko'raman, hurmat qilaman. Xohlaymizmi, xohlamaymizmi, biz erkaklar bosh bo'ladigan bo'lsak, ayollar bo'yin bo'ladi. To'g'rimi? Ya'ni bo'yin qayerga qayirsa, bosh ham o'sha tarafga qarashni boshlaydi. Bu haqiqat. Hayotiy narsa. Hayotiy narsa. To'g'ri, qarorlar qabul qilamiz biz. Instruksiyani beramiz, uyda tartibda ushlaydigan erkak kishi. Oxirgi gap baribir erkakda. Lekin o'sha oxirgi gapni aytishdan oldin erkak ayolini tinglashi kerak deb o'ylayman. Chunki oilani muhitini ayolchalik tushunadigan, farzandlarini onachalik biladigan zot yo'q deb o'ylayman. Ota bo'lib biz farzandlarimizni ayolimizchalik tushuna olmaymiz hech qachon. Onani mehri farzandiga bo'lgan mehrga hech narsa tenglasha olmaydi. Hattoki otani mehri bu darajada bo'la olmaydi hech qachon farzandiga nisbatan. Va shunday ekan, oila masalasida bo'lgan barcha qonun qoidalar yoki
qaysidir oilani kelajagi uchun, buguni uchun xizmat qiladigan qarorlarni biz ko'p hollarda ayolimiz bilan o'tirib, suhbat qilib, uni tinglab, keragini o'zimizda qoldirib, keraksizini olib tashlashimiz kerak deb o'ylayman. Bu degani emas, ayolimiz bizdan aqlliroq. Hamisha erkak kishi bir pog'ona yuqori bo'ladi. Aql borasida ham, imkoniyat borasida ham. Lekin ayolimizni shunchaki 100% ignor qilib qo'yishimiz mutlaqo noto'g'ri deb o'ylayman. Va shunga yarasha nazarimda ayollarda ham mas'uliyat bor. Ayolingiz sizni farzandingiz oldida qanaqa pog'onaga ko'tarib qo'ysa, sizni farzandingiz oldida ham hurmatingiz xuddi shunaqa bo'ladi. Ya'ni ayolni qo'lida juda katta narsalar bor. Ana endi sizlarga kichkina challenge bor. Birin-ketinlik bilan nevaralaringizni ismini aytishingiz kerak bo'ladi. Tez. Nechta nevaramiz bor? 16 ta. 16 ta nevarangiz bor. Men sanog'ini sanab o'tiraman. Birorta nevaraning ismi qolib ketmasligi kerak. Men aytaman u kishilarga. Buni biz ko'ramiz hozir. Agar bular aytolmasalar, siz yordamlashasiz. Ruxshona 1, Dilshod. Dilshod 2, Mehrangiz 3, Endi Amirbek, Amirbek 4, Nodira 5, Nilufar, Nilufar 6, Shahrizod 7, Javohir, Javohir 8, Samira 9, Imron, Imron 10, Kamron 7 ta qoldi. 1, Kamron, Anisa, Masrur, Idris 2 ta qoldi. Munisa Alisher. va Alisher. 16 ta bo'ldi. 16 ta bo'ldi. 80ga yetishlariga ozgina qoldi, lekin miya butun. Mana shu yoshga kirib, siz haligacha nevaralarni ismini bilasiz. Allohga shukr. Allohga shukr. Ham bilamiz nevaralar. Ana endi Nevara bor. davom etamiz. 10 ta evarani ismini ayta olasizmi? Samir, Shodiya, Subhon, Muslim, Mehrinoz, Qoyil. Davom etamiz. 6-evara. Nilfarni farzandlari Nur Muhammad, Muhammad Solih bilan Muhammad Solih, Ayub. Muhammad Ayub, ana. Esladilar. Ayubni esladilar. Yana ikkita qoldi. Ikkita shu Nilufar nevarangizni ikkita farzandi bor yana. Bir o'g'li, bir qizi hozir esimdan chiqdi-da. Nilufar. Aynan bu muammo bularniki emas. Bu muammo sizlarniki. Ko'proq olib kelib, ko'proq ko'rsatish kerak evaralarni. Ko'proq evaralar bilan o'ynatish kerak. Katta buvijonni. Так что mana shu ikkita Nilufarni Malika nimaniki? Maşallah, Malika ketdi, Malika esladilar, yana bittasi? Bittasi Zafar. Zafar, men esladim. Zafar. Zafar bilan Malika. To'liq bo'ldi, maşallah. Bizning bugungi efirimiz uchun oxirgi yana bir imtihon kichkinagina eslab yuramiz. Men 5 kishining nomini aytaman. Mana shu 5 kishining tug'ilgan kunini aytishingiz kerak bo'ladi. Birinchisi Ruxshona. 10-iyul. Evarangiz Mehrinoz. 15-avgust. Nevarangiz Shahrizod. Shahrizod 20-oktyabr. 20-oktyabr. Nevarangiz Samira. Samira 17-iyul. 17-iyul. Nevarangiz Idris. Idris 10-sentyabr. Maşallah. Ilohim hammamizga mana shunday xotira 80ga yaqinlashganimizda ham biz bilan birga bo'lsin. Efirimiz oxirida yoshlarimizga, yosh oilalarga beradigan tilaklaringiz yoki tavsiyalaringiz. Yoshlarga avvalambor dunyomiz tinch bo'lsin. Osmonimiz musaffo bo'lsin. Allohim shu yoshlarga avvalambor oilalariga sog'lik bersin. Uzoq umr bersin.
omad bersin, baxt bersin. Nima orzu havaslari bo'lsa, orzu havaslariga yetishib, kelajakda eng yetuk inson bo'lishlarini Allohdan tilayman. Rahmat. Rahmat katta. Dajon? Avvalo Alloh taolo ularga sog'ligini, baxtini bergan bo'lsin. Ishlariga, o'qishlariga omad, rivoj bersin. Doimo o'rtada mehr, oqibat, hurmat, bir-birini izzat qilish hech bir uzoqlashmasin. Kelajakda bir oilalari ravnaq topsin-u, farzandlarini amalini ko'rishni hammamizga nasib aylasin. Mana bu ishni tashkil qilib o'tirdik. Mana bu muhitda bir katta bir davra suhbati bo'ldi va anchagina ruhlandik. Ruhlar shod bo'ldi. Anchagina Esladik-da, o'tgan kunlarimizni esladik. Tashkil qilganing uchun bizlar mana ikkalamiz ham minnatdormiz sendan. Ishlaringga omad bersin. Asli xastaligini ko'rmagan. Ilohim. Qiyinchilik, hayotda qiyinchilik bo'ladi. Shu barcha qiyinchiliklarni yengishga Alloh doim madadkor bo'lsin. Ilohim. Rahmat. Sizlar ham ilohim sog' bo'linglar. Mana shunday chiroyli suhbatni uyushtirishga bizga imkon bergan, mana shunga yetkazgan Allohga shukr. Men juda ham xursandman. Biz buni amalga oshira oldik bugun. Ko'p hollarda ulgurishni o'zi bir katta bir baxt. Biz ko'p narsani qilamiz deb yuramiz-u, u g'oyaligicha qolib ketadi. Orzular orzuligicha qolib ketadi. Men o'zimga ham, sizga ham aytadiganim bugun. Alloh qalbimizga bir narsani soldimi? Miyamizga qanaqadir g'oya keldimi? O'sha zahotiyoq uni amalga oshirish ilinjida bo'lishimiz shart. Bosish kerak. Hech narsani kutmasdan bosish kerak. Ertangi kunda u narsa bizga so'nggi pushaymon bo'lib qaytib kelmasligi uchun. Qadrli do'stlar, azizlar, ota-onamiz borida ularni qadrlaylik. Ota-onamiz borida ularga qanchalik mehrimiz borligini ham tilda, ham amalda ifoda etishga ulgurib qolaylik. Bizga mana shu kunni yetkazgan va bizni bu narsalarga ulgurishimizga imkon bergan Allohga yana bir marta hamd aytaman. Bugungi efirimiz biz uchun hayotimiz davomida chiroyli bir esdalik. Kimlar uchundir dasturul amal, kim uchundir bir yo'l xaritasi bo'ladigan bo'lsa, men o'zimni butun jamoamiz bilan birgalikda baxtiyor his qilaman. Barchamizni Alloh hamisha oliy janob qilsin. Ota-onamizni hozirni o'zi kerakli gaplarni aytib, ularni mahkam quchoqlab olaylik. Bir-birimizga aytadiganimiz shu bo'lsinki, ular borida qadriga yetaylik. Bir-birimizga ota-onamizni qadrini eslatib yuraylik. Chunki ota-onam boy deb emas, ota-onam bor deb quvon deydi. Ota-onasi borlarning umrini Alloh uzun qilsin, barokatli qilsin. O'tib ketganlarni Alloh oxiratlarini obod qilsin. Oqibatdan so'z ochganda dil g'ashlansa, nomardlardan so'z ochganda ko'z yoshlansa, davralarda dunyolardan gap boshlansa, ota-onam boy deb emas, ota-onam bor deb quvon. Oqibatdan so'z ochganda dil g'ashlansa, nomardlardan so'z ochganda ko'z yoshlansa, davralarda dunyolardan gap boshlansa, ota-onam boy deb emas, ota-onam bor deb quvon. Davralarda dunyolardan gap boshlansa, ota-onam boy deb emas, ota-onam bor deb quvon.